hozir musulmonlar ham ma'naviy ham moddiy taraflama juda zaif holatda ma'lumki mahdiy kelishi bilan musulmonlar bag'riga shamol tegadi deyilgan mahdiy qachon chiqadi uning chiqishiga oz qoldimi o'zi biz maxdiyni kutib yashashimiz to'g'rimi bismillah alhamdulullah vassaotu vassalam aa rasullh mahdiyni chiqishi haqida avvalambor ahli sunna va jamoa ulamolari bunda aytishganki mahdiy degan sifatdagi bir kishi ya'ni mahdiy u hidoyatlangan kishi deganida mahdiy sifat bu ismi muhammad ibn abdillah bo'ladi deyilgan hadislarda ba'zi rivoyatlarda ya'ni uni ismi meni ismimdek bo'ladi otasini ismi otamni ismidek bo'ladi degan ekanlar muhammad ibn abdillah degan bir kishi chiqadi u mahdiy degani hidoyatlangan muvaffaq odam bo'ladi uni o'zi ham bilmaydi uni mahdiy imomligini u bir kechada olloh uni isloh qiladi deyilgan mashriq tomondan chiqadi va kabani oldida u bayatni oladi deganlar ba'zi rivoyatlarda kelgan musulmonlar judayam zaif bo'lib ketgan holatda kofirlar tomonidan judayam ya'ni musulmonlarga zulmlar bo'laditgan paytda o'shanda bir qancha dunyoni har yerdan kelgan olimlar o'sha kabani oldida o'sha mahdiyga ya'ni mahdiy deyilgan kishiga siz bizga bosh bo'ling bayat qilaylik deganda u kishi bayatni qabul qilmaydi degan bayatni qabul qilmaydi keyin ular aytar ekanki bu musulmonlarni to'kilayotgan qonni hammasiga siz mas'ulsiz deb qattiq talab qilgandan keyin keyin u kishi bayatni oladi kaba nima bilan hajarl asvat bilan kabani eshigini o'rtasidagi joyda o'sha joyda bayat olishlarini hozir ko'rib turibman ko'zidan yoshlar oqib turganligini ko'rib turibman degan rivoyatlarda kelgan rasulullohdan o'shandan keyin musulmonlarga bosh bo'lib keyin musulmonlar uh, kofirlarga qarshi jihodlar qattiq harakatlar bo'ladi uh, bu o'zidan o'zi bo'layotgan narsa emas bu u odamga ergashish masalan hatto rasululloh aytgan ekanlarki mahdiy chiqibdi deb eshitsalaring agar qorni ustida emaylab bo'lsa ham unga boringlar bayat qilinglar unga qo'shilinglar degan targ'ib hadislari bor elliktacha sahobiydan mahdiy haqida rivoyatlar kelgan ekan elliktacha ulamolar buni mutovotir hadis ma'naviy Ma mutavotir bo'ladi bu ahli sunna va jamoat aqidasiga kirgan masalalardan deganlar va yana ba'zi ulamolar mahdiy yo'q mahdiy bu ibn maryam deb aytishadi hadisda ibn io rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam vassallami mahdiy iomaam mahdiy bu iso ibn mariyam mahdiy degan hadisni dalil qilib keltirishib mahdiy yo'q iso qachon iso alayhissalom tushadi o'sha mahdiy degani iso alayhissalom degani deb aytishgan ba'zi ulamolar lekin bu Uh, bu hadis zaif hadis va jumhur hamma ulamolar bu gapga inkor qilishgan yo'q mahdiy degani iso alayhissalomdan boshqa chunki hadisda kelyaptiki kayfa bikum nazala maryam va minkum iso alayhissalom tushganlarida imomlaring o'zlaringdan bo'lsa qanday holat bo'ladi bu degan o'shanda imom mahniy iso alayhissalomga imom bo'lib namoz o'qib berar ekan bu haqida biz aqidadagi savol javob darslarida ham qiyomat alomatlari darslarida ham bu narsalarni aytgan edik batafsilroq qilib iso alayhissalom demashqdagi bir oq minoraga tushadi deyilgan iso alayhissalom bomdod namozi paytda ikkita farishtani nima qanotiga qo'llarini qo'ygan holatda peshonalari terlagan holatda yuzlari qip qizil holatda ikkita ikki xil kiyim ikkita kiyimni ustlariga kiygan holatda tushadi o'shanda tushganda takbir aytib turilgan holat bo'lar ekan musulmonlar iso tushdi iso tushdi degan gap bo'lgandan to'xtab qolar ekan hamma iso alayhissalom to'g'ri masjidga kirib kelib mehrobni oldiga kelganlarida imomga o'ting deganda iso alayhissalom aytar ekanki yo'q bu iqomat sen uchun aytilindi o'zing o't deb turib o'zi o'ting deb o'shanda imom mahdiy imom bo'lib iso alayhissalomga imom bo'lib namoz o'qib beradi deyilgan ekan keyin iso alayhissalom boshqaradi buyog'ini iso alayhissalom tushganlaridan keyin o'sha şey, imom e, iso alayhissalom hakam adolatli hakam rasulullohni shariatlari bilan e, adolatli hakam bo'lib turib boshqaradi degan iso alayhissalom tushdi degani bo'ldi buyog'i kofirlarni ishi tugadi degani iso alayhissalom tushganlarida o'zi kofirlar e, masjidni eshigiga kelib turgan ekan dajjol boshliq o'shanda şey dajjol iso alayhissalomni ko'rgandan o'zi xuddiki u su, tuz suvda eriganday erib ketadi degan ko'rgandan birdan qochar ekan falastin nimasiga baytul mahdisdagi bobulut degan joyi bor hozir ham o'sha bobu degan joygacha orqasidan quvib borib hassalari bilan bir urganda o'lar ekan u iso alayhissalom qo'lda iso alayhissalomni shu qayerga nafasi yetib borsa o'sha joyda kofir o'laverar ekan nafasi ko'zi ko'rgan joygacha yetib borar ekan shunday qarasa ko'z qayergacha ko'rsa o'shagacha yergacha nafasi yetib boradi kofir o'ladi musulmonlar kofirlarni qirib birorta kofir yer yuzida qolmas ekan ya'ni bir devorni orqasiga kofir toshni orqasiga bekinsa ham tosh tilga kirib ey mo'min kel meni orqamda kofir turibdi o'ldir deb gapirar ekan illo g'arqat daraxti degan bir g'arqat degan daraxt bor o'sha daraxt gapirmaydi degana ekanlar hozir o'sha yahudlar o'sha daraxtni ekyapti ekan g'arqat daraxti shu gapirma deb endi bu daraxt gapirmadi degani ular joni saqlanib qoldi degani emas bu bu ham ularni bir ahmoqligidan xullas ya'ni bu haqida judayam gap ko'p umumiy holatda iso e, mahdiy imom mahdiy e, degan musulmonlarni imomi bu qiyomatdan oldin iso alayhissalom tushishidan ozroq oldin bo'layotgan masalalar bu iso alayhissalom tushganlaridan keyin keyin buyog'ini iso alayhissalom o'zlari e, nima qiladi bu marhamatil kubro degan gaplar musulmonlar bilan e, rum birlashgan holatda orqadagi bir dushman bilan urushishi undan keyin dajjol chiqdi deb ular shom diyorlariga ketishlari stantiyani takbirlar bilan fath qilishlari bular qiyomat alomatlaridan bo'lad ular qachon bo'ladi olloh biladi biz mahdiyni kutib mahdiyni xayol qilib yashaydigan ummat emasmiz mahdiygacha ham odamlarda haq bor mahdiydan keyin ham haq qoladi har <laughs> bir <laughs> odam o'ziga o'zi javob beradi mahdiy chiqib qolsa mahdiyni yoniga borish hammamizni vazifamiz vojibimiz bo'ladi mahdiy chiqmasa hozir ham biz hayratda qolgan davdirab qolgan ummat emasmiz alhamdulillah chunki kitobi sunna bor rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar men sizlarga ikkita narsani tashlab ketyapman agar shuni mahkam tutsalaring hech ham adashmaysizlar ollohni kitobi va meni sunnatim dedilar alhamdulillah ollohni kitobi va rasulullohni sunnatlari bizga bor biz mahdiyni kutib yoki iso alayhissalom tushishini kutib qachon shular kelaekan kofirlarni o'ldirar ekan deb yashamasligimiz kerak nima uchun chunki kofirlarni o'ldirish maqsad emas maqsad g'olib bo'lish emas maqsad ollohni rozi qilish biz qachon iso alayhissalom tushsa keyin olloh bizdan rozi bo'ladi qachon mahdiy chiqsa olloh bizdan rozi bo'ladi deymizmi yo'q olloh subhanava taolo qachon rozi bo'ladi bizdan ollohni rozi qiladigan ishni bizdan ko'rsa bizni qalbimizdagi ollohga bo'lgan sidiqni ixlosni ko'rsa olloh rozi bo'ladi shuning uchun bu mahdiyni kutish iso alayhissalomni kutish bu ojizlik bu Uh, bu kutib yurgan odamlar o'sha uh, payta ham bir bahona topaveradi chiqsa yo bo'lmas deydi yo boshqa yo hozir qiyin deydi u u paytlarda o'zi mahdiyga ergashish ham bir masala bo'ladi mahdiyga ergashish ham bir masala bo'ladi hozir odamlar mani qarang uh, hamma masalan uh, qudduz qudduz deb ko'pincha odamlarda bir shiorlar ko'targan odamlarni ko'rasiz lekin namoz o'qimaydi o'zi mayli namoz o'qimasa ham musulmonga yordam beryapti deysiz mayli lekin nega namoz o'qimaydi shu odam nega namoz o'qimaydi biz haligi tayron ababil qushlari kelsada yahudlarni hammasini ustlariga tosh tashlab vayron qilib yuborsa deb kutib o'tiribmiz hozir hammamiz butun ikki yarim milliard musulmon hozir tayron ababilni kutib o'tiribdi qachonki o'sha tushlar qushlar kelsada toshlarni olib kelsada bu yahudlarni halok qilib yuborsa bu bunaqangi xom xayol qilib orzu qilib o'tiradigan ummat emasmiz biz olloh subhanauva taolo har kunni har holatni bizni hidoyatini bizga ko'rsatgan shuning uchun musulmon odam maqsadi ollohni rozi qilish bo'lishi kerak ollohni rozi qilish bu bizni ichimizdan ixlos sidiqdan olloh subhanava taolo bilsa haqiqatda mana shu odam olloh uchun xolis olloh uchun haqiqatdan sodiq kishi mana shuni olloh bilsa olloh rozi bo'ladi uning uchun bizga maxdiyni chiqishi yoki iso alayhissalomni tushishini hech ahamiyati yo'q uni agar mahdiy chiqib qolsa ergashamiz iso alayhissalom chiqib qolsa inshaalloh iso alayhissalom orqasida turamiz ungacha ham biz rasulullohni kitob sunnatlarni kitob sunnatni orqasida turishimiz kerak bo'ladi bu har kuni qilinadigan vazifa bor shayton odamlarga ana shunaqa qilib turib hali mahdiy chiqadi hali ko'rsatamiz <laughs> bularga hozir <laughs> vaqt emas mahdiy chiqqandan keyin qilasa hamma ishni deb endi namoz ham o'qimasa bu odam dinga ham amal qilmasa yuraversa mahdiyni kutib o'lib ketsa alloh taolo so'rasa keyin ha mahdiyni kutguvdim desa uzr bo'ladimi bu yo'q bu mahdiyni chiqishi o'ziga yarasha o'zi holatni ishi u o'sha payti ham o'sha ergashadigan odam osonlik bilan ergashmaydi unga juda judayam musulmonlar qiynalgan holatda mahdiyni o'zi ham o'sha bayatni qiynalib oladilar deyilgan ana ungacha musulmonlarda juda katta qiyinchilik dajjol chiqqan bo'ladi u payti u dajjol chiqqanda musulmonlarda juda judayam ahvol og'ir paytlar bo'ladi olloh sobit qadam qilsin o'shanday kunlarda agar ko'rib kelib qolsak ham olloh sobit qadam qilsin hozir ham olloh sobit qadam qilsin muhimi muhimi biz istiqomatda sobit qadam bo'lib turishimiz mana bu narsa juda ham muhim hammamiz uchun bizga hidoyat bor hozir hidoyat bor kitob va sunnat rasulullohni sunnatlari shundoq turibdi mana olloh alloh taoloni kitobi shundoq turibdi yosh bolalarimizgacha yodlab olgan bu kitobni faqatgina ki amal qilishimiz qolgan o'sha narsaga amal qilaylik namoz o'qishimiz kerak ibodat qilishimiz kerak olloh bilan o'zimizni o'rtamizni isloh qilishimiz kerak bu yoqda hammamiz lop lop gapirsakda qiladigan ishimiz hech shariatga to'g'ri kelmasa birov birovni aldagan quloqni kesgan chuv tushirgan g'iybat qilgan musulmonlar ixtilob bir biri bilan kelishmasa bitta masjidda nechiga bo'linib ketgan imomni odamlari alohida mutavallini odamlari alohida domla domla bo'lib turib u domlani eshitasanmi bu domlani eshitasanmi u domlani eshitgan bunga qiz bermaydi buni eshitgan bunga qiz bermaydi oldin mazhab mazhab bo'lib turib ixtilob bo'lgan bo'lsa endi domla domla bo'lib turib ham ixtilof bo'lyaptida qaysi shayxga borasan qaysi shayxni eshitasan qaysi masjidga borasan men bu masjidga boraman ha u bu masjidni odamlari ekan bu mana bu mashidni odamlari ekan ana shu bilan yov qarash bir biriga bular endi o'shalar ana shu ixtilofdagi musulmonlar hozir toyron ababilni kutib o'tiribdi qachon toyiron ababil kelsa borib turib o'sha yahudlarni ustiga toshlarni tashlab tashlab hammasini chilma teyshik qilsa biz endi g'alaba qildik deb turib zafar bayramini qilishimiz uchun bu maqsad emas bu maqsad kofirlarni o'lib ketishi o'ldirib ketish bu ollohni ishi bu olloh taolo xohlasa bir to'fonni yuboradi o'ladi bir yer qimillaydi o'ladi bir kasal yuborsa olloha chigirtani yuborsa ham chigirtkalar ham yoki masalan kerak bo'lsa olloh taolo mana bitlarni yubordi qurbaqalarni yubordi bu ollohni ishi bu shamol yubordi yomg'ir yuboradi ollohni ishi bu olloh taolo halok qilaman desa halok qilib tashlayveradi lekin biz nima qilamiz muammo shunda bizni olloh taolo yaratdi rizq berdi ollohni oldiga borganda bandam nima qilding men senga berganimni de, desa nima deymiz biz mana shunga tayyor bo'lib yashashimiz kerak hayotimizda yashashimiz faqatgina yeyish ichish bu yog'i hojatga borish uxlash turish bu qolish kerak emas bu hayotni boshqa mazmuni yo'q buni dunyodagi eng yaxshi narsani yesangiz ham shu gap bir tug'il nonni nimasini beradi ta'mini eng yaxshi uyda yashasangiz ham bitta qaydai bir soyaginada bir joyda uxlagan narsani kuchini beradi yo bermaydi o'sha ham ya'ni buni narsani ta'min tatib ko'rgan dunyoni ko'rgan odamlar juda yam yaxshi biladi bu narsani chunki bu narsalarda hech qanaqangi bir boshqa bir ma'no yo'q faqat ma'no shuki kim agar olloh tarafida bo'lsa allohni rozi qiladigan ishlarni qilsa mana bu boshqa shuning uchun biz nima qilishimiz kerak deganda meni juda ichim achiydida masalan musulmonlarni ko'rib ilm o'rganmay yurishini ko'rib nega o'rganmas ekan shular nega qiziqmas ekan deb hayron qolaman masalan odam bilmagan narsamiz qancha nega so'ramaydi nega ahli ilmlardan o'rganmaydi bekor vaqtlarda bir, bir ilm o'rganishga o'ziga vaqt ajratmaydi ajratmaydida qayerdagi lag'u bo'lgan narsalarni ko'rib hozir endi telefonda ko'rib voy yomon bo'lyaptiya işte eshityapsanmi ko'ryapsanmi musulmonlar ahvoli juda zaif bizda vah vah va o'tib ketaveradi bu narsalar ham o'tib ketaveradi ertaga yana o'sha yahudni narsasini sotib olaveramiz yana o'sha narsa yana takrorlanib kelaveradi bu holatlar ham esimizdan chiqib ketaveradi hech narsa o'zgarmaydi shuning uchun biz o'zgartirishimiz uchun o'zimizni o'zimiz o'zgartirishimiz kerak biz bunaqangi mahliyni kutib yashaydigan hayron bo'lib qolgan yo'lini yo'qotgan odamlar bo'lmasligimiz kerak u shiyalar bo'lsa mahliy muntazor deb sirdobga kirib qolgan kirib ketgan bir imomi bor deb davo qiladi har kuni bittasi eshak bilan borib o'sha g'orni oldida o'tiradi qachon bo'lsa o'sha imom chiqadi o'zi bilan birga uni bir qur'onni olib kirib ketgan fotima onamizni qur'oni u hozirgi qur'ondan boshqa qur'on emish u uni bir qancha ziyodalari bor va hokazo u chiqqandan keyin keyin hammani qiradi o'shanga ergashamiz degan e'tiqod bilan haligacha o'sha yerga borib o'tiradi eshak minib bu qanaqangi bu adashish bu bizga ollohni kitobi rasulullohni sunnati yetmaydimi borku mana sunnat mukammal bor qur'on mukammal bor yosh bolalargacha yodlagan alhamdulillah sunnatni hammasi bor alhamdulillah faqatgina amal qilishda qolgan olloh isloh qilsin holatlarimizni o'zi gunohlarimizni keçir kechirsin musulmonlarga olloh zafar bersin musulmonlarga olloh yordam bersin qalblarimizni isloh qilsin allohim amin